yaxmisiz azizim tani joningiz sog' xonadoningiz obod kayfiyatingiz a'lo degan umiddaman azizim sizning hunaringiz bormi e'tibor bering men sizdan davlatingiz molingiz oilangiz bormi deb so'ramadim aynan hunaringiz bormi deb so'radim nega sababini ko'rsatuv so'ngida aytaman demak bugungi mavzuyimiz hunar hunardan hunar xalqimizni ajoyib maqollari bor ulardan biri hunarsizning ishi yalqovlik shunaqa maqol eshitganmisiz turg'un aka bor bor inson shu dunyoga tug'ilibdiki o'sha izlanish bilan yashaydi ota onasi endi uni tug'ilishiga qolaversa hayotiga sabab lekin hunar tanlashida uni juda yon atrofdagilar atrof muhit ustozlari qolaversa o'sha maktab ota onasi unga bir yo'llanma beradi bejizga navoiy bobomiz aytmagan hunarni asrabon net kimdir oxir olib tuproqqami ketkimdir oxir qani yigitcha qanaqa olib qo'yamiz manga mana shu stillarda olib qo'ya olasizmi bundan olamizu lekin bizni mentalitetga to'g'ri kelmaydida bunaqa qilib olaveramiz bunaqa qilib rezinka qilish bizni anaqamizga to'g'ri kelmaydida <laughs> maktaingga ham gap tegadi qilib <müraklı> o'zimizga mentalitetga to'g'ri qilib chiroyli qilib qo'yamanda hop faqat chiroyliroq bo'lsi обязательно uka salomat bo'lasiz e rahmat ha mana chiroyli bo'lib qolibsan o'g'lim ha nima tinchlikmi nima bo'ldi uf mana shu sartaroshxonadan boshqa sartaroshxonaga borsak bo'lmaydimi sal zamonaviyroq ko'rinishda soch oladigan joyga ko'rinishi o'zimga umuman yoqmayapti mayli o'g'lim unda keyingi safarchi o'zing xohlagan sartaroshga bora qolgin o'tir ikki marta sanga aytdim mana shu chiroyli sartrorxoani o'zing ham qilmaysan san dadajon sizdan bitta narsa iltimos qilsam bo'ladimi albatta o'g'lim nima so'ramoqchisan shu bir oydan keyin tug'ilgan kunim o'rtoqlarimni bir yaxshiroq restoranda mehmon qilmoqchi edim mayli polvon faqat mani ham bitta shartim bor bajarsang roziman rahmat dadajon qanday shart shartim bir oy to tug'ilgan kuninggacha mahallamizdagi usta sartaroshga shogird tushib hunar o'rganasan hazillashyapsizmi <laughs> dada ha men o'ylagandim uy yig'ishtirishnimi maktab baholarimni yaxshilashnimi so'raysiz deb o'ylagandim sartaroshlikka umuman qiziqishim yo'q o'g'lim unda o'zing bilasan ey assalomu alaykum valaykum asalm bormanglar hormanglar bor bo'ling bor bo'ling ishlayapsizlarmi charchamayapsizlario allohga shukur yaxshi usta labbe bugun shogirdinizga ruxsat berasizmi tinchlikmi bugun polvonni tug'ilgan kuni edi iye shunaqami e tabriklaymiz bu bir og'iz aytmabdida ertalabdan aytganidi bu aбедga biron narsa tayyorlab qo'yardik <laughs> polvon tug'ilgan kunni nishonlaymizmi bugun yo'q ada adajonim nega birinchi mijozim keladi yarim soatdan keyin ha bugun mijozingiz keladimi ha unda tabriklaymiz tabriklaymiz yasha ishinglarga rivoj unda rahmat omadinlarni bersin rahmat yaxshi ishlaydi. xudo xolasa, keling bir choy poy qilamiz mai sog' bo'linglar hop Ha, xudoga shukr. shunaqa bir savol tug'iladi hayot o'zi qiziqda shunaqa hodisa bo'lsa tasavvurimizda aytaylik meni diplomimga munosib sizning diplomingizga munosib ish yo'q qanday tirikchilik qilamiz degan savol turadi o'zingizni hunaringiz bormi aktyorlikdan tashqari institut davridayoq tor chalishni mashq qilganman o'zimizi davralarda shu tor chalsam tur'un aka buni qayerdan o'rgangansiz o'sha hunar o'sha hunarni manga o'rgatgan shu ustozim Mana otam 96 yoshda o'tdilar durodgor usta bo'lganlar mana shu oldinlari katta yog'ochlarni shunday olib kelib hozir pilorama <laughs> deydimi o'shanda buni g'u-g'u qilib hu -hu to'rtburchak qiladi u vaqtda o'shanaqa bo'lmagan shunda otam o'sha poytish chiqqa Chiqqa. bitta joyga tushadi agar sal adashsa oyoq ketadi hozir 200 ta shogirdlari bor otamni mandan yoshi katta sakson yoshli odamlar ustoz keling deydi manga man aytdam nima deysiz man sizlarga ashula yo'q otangiz bizni ustozimiz bo'lgan tushunyapsizmi ana bu o'sha hunar agar man aktyorlik mahoratimga loyiq ish topolmay boshqa qilmasam ustachilik qilaman nega chunki bilaman buni bejiz so'ramadim xalqimizda ajoyib so'zlar iboralar bor ota hunar deydi de? ota kasb bu bizga deymiz aynan otalarni ham o'zini hunari bo'lishi kerak ekanda albatta farzandiga yo'nalish beradigan otalarda musqi maktabda o'qidim hozir ham mana tort chalaman mana skripka chalaman rubob doira qilib bu o'zim uchun endi davralarda shunaqalar bilan nima qilsam otam aytardi kam bo'lmaysan hamma narsani o'rgansang ham deb uydagi hamma ishni işte o'zimiz qilamiz o'g'il bolalar uchta işte o'g'lim bor santexnikani o'zimiz qilamiz elektrikani o'zimiz qilamiz ustachiligini o'zimiz qilamiz qarangki odamzod yaralgandan keyin uchta asosiy hunar <laughs> kasbga ehtiyoj tug'ilgan ekan buni birinchisi oshpazlik ya'ni odamzod taom bilan tirik a ikkinchisi libos ya'ni tikuvchilik ekan uchinchi yana bir muqaddas kasb borki buning uh, ildizlari o'sha qadimga borib taqaladi bu ustozlik ustoz uh, ustoz bo'lmasa albatta hech qanaqa ish bitmaydi o'zing o'rganmasdan olmaysan orga avvalo o'zing o'rganishing kerak shuning uchun shu uchta kasb juda ham muqaddas ekan shularni uh, atrofida shulardan keyin boshqa hunarlar boshqa kasblar bunyod bo'lgan ekan lekin hammasi bizga kerakli bizni studiyamizda rustamjon borlar rustamjonni ajoyib hunarlari bor hunarim ko'p o'zi bitta bu temirchilikni o'zi emas zargarlik hunari bor duradigorchilik qayerdan ol temirchilik rustamjon bitta savol odamlarni e'tibori nazaridan temirchi degan bilan zargar deganni farqi bor o'zi aslida ko'p kasblarni adasi onasi bo'ladi mundoq o'ylab qarasangiz temirchilik juda ko'p kasbni boshlanishi dalada ishlayman degan odamga ketmon bilan kurak kerak oshxonada ishlaydigan odamga kapkir kerak pichoq kerakoch kerak o'shanga o'xshab bu boshlanishi ildizlaridan biri balkim ehtimol hozir sizni kuzatib o'tirgan tomoshabinlarimizda ishtiyoq uyg'onar va ular farzandlarini sizga shogirdlikka olib keladi u qiziqsagina faqatgina shogird bo'la oladi chunki qiziqmagan inson u kasbni sevsagina usta bo'ladi ko'pchilik onalar farzandlar o'qimishli bo'lishini xohlaydi bu azal kelayotgan orzu maqsad lekin shunday ziyolilar ham bo'lgan va borki ularni qo'shimcha hunarlari bor hunar bu hayot uchun yashashga bir kafolat ya'ni och qolmaslikka kafolat nochor qolmaslikka bekorchi bo'lib qolmaslikka kafolat lekin bugungi kunda nazarimda baribir bunga e'tiborni kuchaytirish kerak bizni yana bir lavhamiz bor uni ham hozir e'tiboringizga havola qilmoqchimiz yana kechasi bilan ishladingizmi ha shunaqangi chiroyli chiqyaptiki ilhomim jo'shib ketdi qachon tugatasiz bu ishlarni oxiri bormi o'zi tugaydimi to'rt oyu yetti kun bo'ldi ammo ko'ngildagidek chiqyaptida voy tovba xotirjam to'rt oy deyishingiznichi bitta eshikni o'yib butun umringizni o'tkazmoqchimisiz hech bo'lmaganda bitta moshina olishga qiziqmaysiz yig'ishtiring shu taqir tuqurni undan ko'ra biznes boshlang pochcham necha marta aytdilar qo'ysangchi shu gaplaringni axir <laughs> ro'zg'ordan kamchilik yo'q kunim bilan ishlab yetarlicha pul topyapman bu ishimga keladigan bo'lsak bu ishdan men zavq olaman quvvat olaman sen nimaniham tushunarding qey alisher aka alisher aka o labbay keling aka keling assalomu alaykum assalomu alaykum usta aka hormang yaxshimiolar tinchmi sog'liqlar rahmat yaxshi kelib qoldinizmi rahmat sekinas keling aka usta aka bizni buyurtma nima bo'ldi xudo xolasa mana tayyor aka ko'ring shu bizga qarashlimi albatta ko'ring marhamat materiallari quruq sifatli yog'ochdan ishladizmi albatta albatta qo'limizdan kelgancha mana shu imkon darajasida pishiq qilib mustahkam qilib yasadik mana aka ko'rib hamma yog'ini ko'rishingiz mumkin aka orqasini ham bir ko'rsak bo'ladimi Bemalol. bemalolbo'ladi ko'ngildagidek sizdek ustani izlab topa olmayotgandim. katta rahmat mehnatingizga rozi bo'ling sizdek qo'l ustalar yurtimizda yanada ko'paysin yaxshi kunlaringizga bersin aka topganingizga olloh baraka bersin mehnatingizdan rozi bo'ling rahmat aka rahmat yaxshi kuningizga ishlating olamizmi bo'ldi olib chiqaylik marhamat kasb hunar bu o'sha millatni bir faxri hunarmandlik bejizga muhtaram prezidentimiz o'sha hunarmandilikka juda katta e'tibor berdilar mana anhor navro'z bog'ida har bitta viloyatni hunarmandlik o'sha eslatadigan sislatlarni qilib har bittasiga qilib kirsangiz xuddi shu bir buxoroga borib qolgandek xorazmga borganday har bittasini o'sha milliy milliy o'sha o'rog'i salg'isi milliy uh, ishlatilgan asboblari shular hammasi mujassam bo'lgan bejizga emas bu o'zimiz ham unutib boryapmizda bu hunarmandchilikni undan tashqari chet ellik mehmonlar kelsa qayetga ke boray desa mana bu yoqqa keling deydi mana o'zbek kim bu tegi zamini kim o'sha hunarmandchilik bizda vaqt soati juda qattiq rivojlangan o'sha ota bobolarimizni o'sha hunarlari yo'qolib ketmasligi kerak ko'zni nuri ketadi qalbni qo'ri ketadi butun vujudi bilan shu narsaga beriladi mana hunar o'sha hunari bor inson hech qachon hech qachon xor bo'lmaydi e'tiboringizni mana bu mani oldimda turgan narsaga qaratmoqchiman qarang qanday ajoyib bu rustamjonni mehnatlari qo'l mehnatlari albatta mana bu yerda o'choq kichik mo'jaz ko'rinishini yasaganlar nima uchun bu qozon o'choqni yasashga motivatsiyasini o'sha yetti tonnadan oshgan osh sabab bo'ldi faqatgina katta narsa bo'lavermaydiku buni kichiklaytirsa ham bo'ladiku oldin o'chog'i yasaldi keyin qozoni yasaldi oxiri keyin shunda osh damladik biza yetti gramm damladik o'tin nima o't o'tin yoqilgan yo'q gaz gaz gazvi garelkasini yasash bir muammo bo'ldi juda ko'p vaqtim ketdi bitta yasadim yonmadi ikkita yasayman yonmaydi oxiri ana izlanish izlanish bilan shu narsa o'xshadi oxiri o'sha o'xshab chiqqanda nima his qildingiz osmonda uchasiz qarang bu yerda mana ketmon bor arra bor gulqaychi bor ishlaydi hammasi hammasi ishlaydigan mana arrani qarang hozirgi bolalar arrani ko'rganmi yo'qmi shu to'g'risida ko'p o'ylaymanda bizni bolaligimizda o'zimiz ham ikki tomondan o'tirib olib ha bota ham bor kesha bor mana turg'un akam to'g'ri aytdilar har bir mamlakatni har bir millatni tarixida uni milliy hunarmandchiligi yotadida buni agar shu rustamjonga o'xshagan boshqa hunarmandlarimiz saqlab qolishmasa yo'q bo'lib ketadi chunki bugun texnologiya davri o'roqqa ehtiyoj yo'q lekin bu bizni tariximizda bor ota bobolarimiz momolarimiz ishlatishgan buni juda ajoyib kapkirni qarang mana ayollarimiz ko'rishsin shuni hmm. hunarmand odam ijodkor bo'ladi to'g'rimi ular albatta ijod qiladi nimanidir yangicha yaratishni xohlaydi mana rustamjonni ijodlarida temirchilik bu zargarlik bilan birga <laughs> aunsog' bo'ling bugungi ko'rsatuvimizda ham an'anamizga ko'ra hunarmandchiligi bilan mehnati bilan shijoati zavqi ijodi bilan ko'pchilikka manzur bo'lgan insonni sizga ko'rsatamiz marhamat tanishing man o'n to'qqiz yoshdaman oilada to'rtta farzandmiz ikkita akam bitta ukam bor dadam o'zi mahobbatli ran tasvir bitirganlar oyim uyda uy edi lekin e, parda ham tikib turadilar sadoqat e, oilamizda bittagina qiz sadoqat deb ismini o'zim qo'yganman keyin bu sadoqat degan tuyg'u vatan ona degan bir yuqori tushunchalar bilan teng yuradigan tushuncha deb o'ylayman ba'zi birda so'rab qo'yaman o'ziga ham shunaqa isming o'ziga ham yoqadi manimcha ismi bitta man erkak qiz bo'lganim uchun har doim dadamni yonlarida yurganman ijodiy ustaxonam o'zimni uyimda ikki uch yosh yoshligidan man ishlasam ustaxonada sadoqat qizim kirib cho'tkа qo'liga olardim boshida endi qalam berdim yo'q bo'yoq bilan ishlagisi kelishni boshladi bo'yoq bersam qiziqib chizishni boshladi o'zidan o'zi yana chiqib ketadi o'zi keladi o'zi chizadi yana man shu bilan unga sharoit yaratdimda tegmadim qani nima qanaqa ishlar ekan manga ishlari yoqdi o'rgatmadim yoki bir chizgin deb yo'naltirmadim o'zidan o'zi chizishni boshlagandan keyin o'zim o'sha badiiy akademiya maktabiga olib bordim rassomchilik maktabida mani o'qituvchilarim juda yaxshi bo'lishgan har doim chizib jonimga tegib ketmagan umuman lekin o'zimni boshqa yo'nalishda sinab ko'rishga harakat qildim shunga shu kulolchilik yo'nalishiga ham qiziqdim lekin o'n birinchi sinfdan boshlab kulolchilikni man tavsiya qilganman unga keyin mutaxassis o'qituvchiga shogird berdim rang tasvirchi bo'lganim uchun albatta o'zini mutaxassis bo'lgani yaxshi shogird tushdida o'ziga juda yoqib qiziqib ketdi yarim yil man institutga tayyorlandim kontrakt asosiga o'qishga kirdim hozirda ikkinchi kurs talabasiman hozir ko'za yasaoman ham bu yondan oson tuyulishi mumkin buni ishi juda qiyin loy buni kelajagi yo'q nima qilasan loyga botib degan gaplar ko'p bo'ldi lekin bu odam agar shu charxga o'tirib ishlab ko'rmaguncha buni zavqini bilmaydi buni har ishda o'zini plusini, minusini qidirish kerakda bu ishda plusi ko'p agar odam o'ziga zavq keltirsa qotgan ishi bundan har doim muvaffaqiyatli chiqib ketish mumkin va yaxshigina daromad topish ham mumkin judayam to'g'ri bu kulolchilik juda ko'p daromad keltiradigan yoki bir katta moddiy manfaat ko'radigan kasb deyishim qiyindir lekin shu sohadagi katta ustalar juda katta natijalarga erishyapti o'zbekistonni chet ellarda namoyish qiladi ularga sharoit yaratilgan har bitta qilgan qo'ldagi o'sha kulolchilik asarlari yaxshigina pulga sotiladi lekin u sanoqli mualliflarda bu darajaga yetish uchun albatta juda katta mehnat qilish kerak mani yo'nalishim nonanavi kulolchilik shu sababli bizaga o'qituvchimiz nonanavi har xil suvenirlar har xil antiqa idishlar yasashni o'rgatishgan aynan shu suvenirlarga qiziqib birinchi sotgan ishlarim o'zi suvenir <laughs> bo'lgan birinchi marta meni yangi yo'lda <laughs> tadbirga chaqirishdi u yerda men o'zimni ko'rgazmamni qildim bu yo'nalish bo'yicha menga 4 kishi bo'ldi u yerda ko'plab ko'pchilik odam qiziqdi bu yo'nalishga chunki yangi yo'lda kulolchilik sohasida o'qiydiganlar kam aynan non'anaviy antiqa narsa yasalgani uchun odamlar ko'pchilik qiziqdi so'radi surishtirishdi nomerimni olib qolishdi keyin уе telefon qilib zakaz ham berishni boshlashdi o'zimiz ichib yurgan ovqat yeb yurgan idishlarimizdan umuman farq qilmaydi biz yasayotgan narsada bemalol ovqat ichib iste'mol nima o'sha idish oddiy idish yoki bu narsa sop qo'ysa ham bo'ladi ko'p ishlarimni chizib yoki yasab sotib ham ko'rdim bundan yaxshigina daromad ham oldim va shu daromaddi kontrakt to'lashga sarfladim o'g'il bolami qiz bolami ba'zida qizlar aktivroq harakat hozir hayotda oliygohlarga kirishda işte işte ham maqsad qo'yishda ham hozirgi zamonda farzandni qiziqqan narsasidan manimcha yo'lini to'sish kerak emas sharoit yaratib berish kerak deb o'ylayman o'zimizni an'anaviy tushunchalarimiz bor albatta mentalitet deymiz qiz bola deymiz shunga qaramasdan hozir mana yigirma birinchi asr zamon yoshlarniki man o'ylayman bularga yo'l ochib berish kerak shunaqa qilib shu oilada bitta shu qizimiz manga san'at yo'nalishida o'qishga qaror qildi mana oliygohlarga ham o'zi kirib hozir mustaqil an'anaviy san'at yo'nalishida tahsil olib kelyapti to'g'ri o'xshamagan paytlar ham bo'lgan ishlari loylarni oolib bo'ldi deb qo'yib qo'yganimiz ham bo'lgan lekin o'sha aylanib kelib yana sekin o'ziga kelganda yana baribir ilhom keladi shu charxi ko'rganda loyi ko'rganda yana o'tirib ishlab balki bir xil payt bo'ladi bitta ish qilmoqchi bo'lamiz lekin yasayotganda u boshqacha ish bo'lib ketadi и shu yo'nalishga yo'naltirib yanada rivojlantirib voramiz oddiy ishdan undan ham antiqaroq ish chiqib qolganlari ham bo'lgan просмотр jarayonida ko'p o'qituvchilarga ishlarimiz yoqib qolshsa ularga sovg'a qilib yuboramiz qolgan ishlarimizni yokida sotamiz yokida uyimizga bezak sifatida qo'yib qo'yishimiz mumkin shu singlimiz gapirvopttilar loyga botib nima qilasan nima keragi bor senga deb aytyoptilar u bekor gap chunki inson o'zi kimligini unutish kerak emas bizani ota bobolarimiz shu ko'zalardan suv ichishgan shular sopollaganlardan ovqatlanishgan mana gapiryoptilar o'zlarini kasblarini juda yaxshi ko'ryaptilar man hurmat qilaman kasbini yaxshi ko'rgan odamman ta'rif yo'q til ojiz azizim agar sizning hunaringiz bo'lsa nur ustiga nur agar hali ham hunarim yo'q deb javob bersangiz o'ylab ko'ring baribir alloh sizni biror bir iste'dod iqtidor bilan mukofotlagani aniq siz unga quloq soling xalqimiz bejizga hunardan unar demaydi hunari borlar albatta o'sib unadi va ular bizning hurmatimizga munosib yanagi ko'rsatuvlargacha xayrlashamiz omon bo'ling azizim